Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qo'qon mashina bozoridan Damazlardan bostik. Damaz 1, Damaz 2 lardan chiroyli qilib, chotkilardan video qilib tayyorlashga harakat qildik. Variant bank hammasidan olganmiz. Dehqon, tirichilik aralashtirib video qilib tayyorlaganmiz. Keyingi qismlarga ham xudo xolasa hammasidan olganmiz. Bugun ertaga qilib chiqarishga harakat qilamiz. Mashinalar xudo xolasa sekin astalik bilan tashlamoqda. Shoshilamiz. Dehqonlarda arzon baribir. Sog' bo'linglar. Xo'p akalar, 96-yilda ishlab chiqarilgan Damaz 1lardanmi xudo xolasa? Xo'p, Damaz 1lardan chiroyli qilib obzorini qilaman. Moslari karobka, motorlari yaxshimi akan? Zo'ra xudo xolasa. Kraskalari bormi? Polni kraska. Polni osvijil. Mashina butunmi? Butun mana chaklari. Chaklari joyida. Gap yo'q. Balonlarimiz 12, yumshoq balonlar qo'yilgan, tonirovkalari qilib qo'yilgan. Salonlarimiz chexol, lilolim poli qilib qo'yilgan akalar, mana ichki holatlari. Mana orqa holatlari. Damaz 1 minaman degan akalarimiz, obunachilarimiz bo'lsa, aloqaga chiqib borasizlar. Bir qator asbijit bo'lgan ekan mashina. Nechta pul narxi? $3,700. $3,700 kami bor, kelishtirib beramiz. Variant yo'llarichi? Faqat naqdga. Sizga tirichilikdami? Tirichilik endi o'zi bitta edi. Ha. Bo'lavoranda. Ha, telefon raqamingiz? 90 lik. 588. 25. 27. Qanchaga bermadik bugun? Sir bo'lmasa. Yo'q, bugun naq xaridor bo'lmadi. Ha, dadil yapishmadimi aka? Variantga so'rayapti. Variantga so'rayapti. Xo'p, aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p akalar, aloqaga chiqamiz. Sof savdo internet markazinda dekabr oyi uchun skidkalarimiz boshlandi. Soch soqol chiqazuvchi Minoxidil mahsulotlarining eng original, undan tashqari Samyuon, Genshin, Red Genshin, kichik to'kuvchi Benax tabletka sirop kapsulalari, Alhadi cho'ri timini jinsiy quvvat oshiruvchi prostata dog'li. Mana bu vakuumli pompa ham bor. Montalin, bug'um, astraxandroz, polastraxandrozga qarshi dorilarimiz, protein, gener, hammasi bitsa, amino, hamma-hammasini bizdan topishingiz mumkin. Doimiy klientlar uchun ularga undan ham katta skidkalarimiz bor. Hurmatli obunachilar, navbatdagi barda o'y rangda Damaz 1imiz 97-yilda ishlab chiqarilgan, 99-yilda ishlab chiqarilgan, yumshoq balonlar qo'yib qo'yilgan. Kraskalari qanday, hoshtog'a? Kraskalari bitta eshigida bog'lab chaqqan. O'rtadami? O'rtada. Qolgan joylari toza. Chap tomonda o'rtada kraskasi bor ekan. Qolgan joylari toza deyishyapti. Xo'p. Moslari qanday, motorlari? Yaxshi, motor qilingan. Motor qilib qo'yilgan. Magnitofonlari bor, lilolim poli chexollari qilib qo'yilgan. Moslari yaxshi. Ichki salonlarimiz mana kojinni qilib tayyorlab qo'yilgan mashina. Balonlarimiz holatini ko'rishingiz mumkin. Holatlari. Hoshtog'a nechta pul narxi? 2.5. 2.5 kami bor. Variant qilib beramizmi? Yo'q, variant qilmayman. Faqat naqdga. Ha, bugun bermaganingiz bo'ldimi? Dalasim yo'q bo'ldi. Qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Endi birov manoncha beraman deb. Dadil yapishmadi. Xo'p, telefon raqamingiz? Telefon raqamingiz? Meniki. Ha. 91. 91lik. 152. 51 20. Qayerdagi mashina hozirda? Mulla Zoir. Ha, mashina o'rtada-da endi. Toji qishloq. Yap yo'q. Aloqaga chiqib orasizlar akalar. Xo'p, akalar, 2012-yilda ishlab chiqarilgan maloshli rangda. Xo'p, balonlarimiz yangi bosib qo'yilgan, xudo xolasa yaxshi holatda. Kraskasi qanday? Qanotlarda betlo bor. Qanotchalarida? Bu qanot, mana orqa qanotda betlo. Orqada. Qanotda betlo bor ekan. Qancha yurgan bu? 264 000 yurgan. Bu ham 264 000 mi?
Çihol barakalı mana ichki salon. Xo'p, tepada mana chiroyli qilib bar 264 ming yurgan magnitofonlari bor, 5 tali korobkali lo'lim poli chihol chaklari joyida. Balonlarimiz yangi akalar. İçki salonlarımız, siz görüşüyle mümkün. Çakları. Ho, bana arka halatları. No, 2012 yıl işler çıkarılıyken gazları yan bağır. Ne çıplın arka? 6300 dolar kâme bağır ki eleştirebiliriz. Variantçi? Fakat nakt ki, kaydı ki maşina? Bağdat tükke. Bugün kança vermedi kendi sıra bulmasa? 5700 vermediler. Maşine o da olası bütün ha ki? Kançalık yok. 57 verilmem pekala. Rakamınızı ettik mi? 50'imiz değil mi? Rakamınızı ettik mi? Yok. Telefon rakamınız? 90'lık. 308. 10-18 rakamları gel okuya çık orası. Bozoruz versin. Hurmatli vatandaşlar, rozi girish ketyapti. Furqat Uz TV kanalida 10 ta Captiva qo'yilgan 1.5 ming rubldan biletlar sotilyapti. Hozirda 3 mingdan oshiq biletlar sotilgan. Obshiy biletlar 7777 ta o'tib o'ynashingiz mumkin. Uzcard, Sberbank kartalar bor va mana rossiyskiy nomerlar yozilgan WhatsApp aloqaga chiqa olasizlar bexijolat. Oyun haqqoni ketyapti akalar. Legendarni 10 ta Captiva. Hurmatli obunachilar, 2021 yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, Damazimiz obzorini boshladim. Yangiroqidan minaman degan obunachilarimiz bo'lsa, kraska tozadir. Bugun ulgimasam kerak, yo'q. Xo'p, eshik holatimiz toza kraska, aka. 34 ming yurgan. Nech pulda deyapsiz? 7.5 pulda. Bermadim. Ichki holatlarimiz. Tanirobchalari qilib qo'yilgan. Moda degan kuningiz, natajni nima qilamiz? Qatar. Gazlari bor ekan-a? Nech pul narxi? 8 ming kami bor. Xo'p, kelishtirib beramiz. Variant fakat nakit ya? Shtirga. Bugün neç pulga bermadik sir bo'lmasa? 7.5ga bermadik. 7.5ga bermadik. Telefon raqamingiz? 99lik. 495. 4005. 4005. 4000. 4000 raqamlariga aloqaga chiqasizlar akalar. Bozoringizni bersin. Xo'p akalar, 2015 yilda ishlab chiqarilgan Qo'qon mashina bozoridan Damazimiz obzorini boshladim. Kraskalar qanday aka buni? Kirilodam arkada. Ozroq bor. Qolgan joylari toza. Qancha yurgan? 175 ming. Xo'p, 2015 yil. Muslar yaxshimi? Motor ochilmagandir hali. Salon akalar, bar, chexol, lilolim, polik, rul 175 ming yurgan, magnitofon Pioneer, arqa salonlarimiz, istokka holatlarini bir qator ko'rishingiz mumkin. Eshik holatimiz. Tanirobchalari qilib qo'yilgan ichki salonlarimiz. Balonlarimiz 12 yangi balonlar qo'yib qo'yilgan. Ulnich ekan. Arqa holatlari ham mana ko'rishingiz mumkin. Yaxshi holatda. Narxi nech pul aka? 7200. 7200 dollar kami bor. Kelishtirib beramiz, xudo xolisa. 2015. Bugun qancha qilishdir bo'lmasa, bermaganimiz. 6400 qilishdi. Bermadingiz, qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Variantchi? Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 97lik 230 41 77, 99lik 391 3107. Qayerdagi mashina hozirda? Namangan. Shu yerda bitadimi? Shu yerda bitadi akalar, aloqaga chiqaramiz. Bunisi 18 mi? 2018 yilda ishlab chiqarilgan 145 ming km yurgan. Yangi balonlar bosib qo'yilgan, tanirobkalar qilib qo'yilgan. Moslari yaxshimi aka?
Motor açılmagan. İçki salonlarımız Lilolim, Sidina Zavodskoy içki holatlari mana bir qator o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Chotka ekan lekin mashinachi akalar 146 000 yurgan. Xo'p, eshik holatimiz, chakilari salona kela mana güzel holatda. Kiraskasi bormi? Toza kiraska. Xo'p, kiraskalari toza ekan. Mana arqa holatlari. Bunisini nechta bilan, aka? 8 ming kami bor. 18 yili. Xo'p, buni qanchaga bermadik, sir bo'lmasa? 7300 ga bermadingiz. Xo'p, qo'shilsa aloqaga chiqa olasizlar. Kiraskalari toza. Telefon raqamasini? Ha. Nechchi bu tushunmadim. 97lik 230 41 77 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Mashinada bitadi dokument. Xudo xolasa. Aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, akalar 2017 yil ishlab chiqarilgan toza. 13 mi balonları? Balonları 13. 13. Kaç yürüyen bu hake? 130 bin yürüyen. Mozlar yaşlı dur ha? 2017. Hakele bana. Toza yürüyen maşini. İçki salonlarımız. Sidina havalatı. Bar 131 bin yürüyen magnetofon. İçki salon hakele bana görüşüyle mümkün. Tanyer öpkelerine çakıp koyuluyen. Gazları bor. Çakları. Ve bana arka kolatlarımız zaşlıyla akıp koyulurken. Çakları, bu tamamen görünüşleri. Görüşüllerim mümkün. Narkı ne çıpıl? 7700 notu veriyemiz. 7700 dolar kemi bu. Keliştire veriyemiz. Banka orkali keliştiremiz. Kançıge vermedi nakke bugünkü bozor? 7250'ye vermedi. 7250'ye vermediz. Koşulsa lokaya çıkışadı. Kayırdı ki maşini hazırda? Maşini yazıvan. Yazıvan. Bola oradı. Telefon rakamız? Toksanlık. 585. 77-28 rakamları gel lokaya çık oramıza keler. Bozor zibir sanki. Xo'p, akalar 2018 yılda ishlab chiqarilgan yumshoq 12 ta balonlar ha? Bir hafta bo'libdi akalar qo'yilganiga. Kiraskalari qanday? Kiraska toza. Qancha yurgan? 125 000 km yurgan. Xo'p, damazimizni obzorini boshladim. Dehqonchilikmi sizga? Chexollari taqib qo'yilgan, barq qo'yib qo'yilgan salonlarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Rul holati. 125 000 yurgan akalar mashina. Nu mashina xudo xolasa. Mana akalar 2018 dan minaman degan akalarimiz bo'lsa aloqaga chiqamiz. Yangi balonlar bosib qo'yilgan, kiraskalari top toza deyishdi, tanirovkalari qilib qo'yilgan. Mana arqa holatlarini bir qator ko'rishingiz mumkin. Nu yangi mashina xudo xolasa. Narxi nech pul aka buni? 8 ming deyapti. 8 ming kami bor. Kelishtirib beramiz a? Xudo xolasa bugun qancha qilishdi siri bo'lmasa? 76. 7600 ga bermadingiz. Xo'p, qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Variant bank yo'llarichi? Yo'q. Ha, pul kerak sizga, mashina olasiz. Telefon raqamingiz? 94lik. 403. 58-77 rakamlarına aloqaga chiqamiz akalar. 99'lik ham bormi? Ha, bo'l, 99'lik. Akalar, 20'sidan minaman degan obunachilarimiz bo'lsa, 100 ming yurgan ekan, kiraskalari toza. Assalomu alaykum, Mustang'ingiz YouTube'da. Xo'p, Zavodskoy diska balon, gazlari bor akalar. Kiraskalari toza dedi shekillik. Tozami kiraska aka? Xo'p, ichki salonlarimiz lilon qilib qo'yilgan, zashtinglar qilib qo'yilgan mana akalar. Xo'p.
zavodskiy diska bo'lgan, tonirovkalari qilib bo'lgan akalar va arqa holatlari mana bir qator o'zingizlar ko'rib bahosini berasizlar. Bu tomondan ko'rinishlari. Nechta pul aka narxi buni? 8.5 kami bor. 20 100 ming yurgani. Xo'p, variantchi. Nechta pul puli borga? 3000 puli borga. 1 yilgacha? Yo'q, 6 oy, 5 oy. 5 oy, 6 oygacha kelishilgan holatda. Bugun naqdga bermaganingiz qancha sir bo'lmasa? 7900 ga bermadingiz. Telefon raqamingiz? 91. 91lik. 699. 63. 63 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringizni bersang aka. Aloqaga chiqamiz akalar. Xotam aka nima gap? Sonsalar sotilyaptimi aka? Sotilyapti. Mana akamiz mana shu kiraverishda bozordan kiraverishda Qo'qon mashina bozoridan. Xo'p, o'ng qo'lda burchakda namozlar qatoridan chiqarishda mana akam ishni yoryapti mana. Nomerading bozor bo'yicha akam. Gap yo'q. O'zim aka xonim bemalol kelib somsalar deb keta olasizlar. Yo'qlarda qo'yasiz. Ertaga chiqadi agar. Bugun ulgimasam ertaga chiqadi. Gap yo'q akam. Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga mana ko'rishib oldik. Bir 5-6 oy bo'ldi. 2015 yurgan 265 ming km yurgan kraskalar qanday? Kraska toza. Bir qarz joyida bor, qolgan joylari toza. Gap yo'q. 13 diska balonlari. Xo'p, gazlari bor akalar, mana oldi holatlari ko'rishinglar mumkin. 15 idan minaman degan obunachilarimiz bo'lsa. Xo'p, eshik holatimiz, ichki salon, chexol, barq qo'yilgan, poli tasab qo'yilgan. Magnitofon bu yoqda mana ichki salonlari. Gazlari bor. Tonirovkasi qilib qo'yilgan va mana arqa holatlari, stoplari. 18 idan minaman degan obunachilarimiz bo'lsa, aloqaga chiqib qo'yasizlar. Zavodskoy mana o'zining chaklari bu tomondan ko'rinishlari, bu tomondan ko'rinishlari. Narxi nech pul? Narxi nech pul? Narxini 7000 dan tushib beray. 7000 kami bor. Aha. Xo'p, variantchi? Yo'q, narxi. Faqat istirga. Qayerdagi mashina hozirda? Bog'dod. Bog'dod. Nech pulga bermadik bugun sir bo'lmasa? 6550. 6550 ga bermadingiz. Xo'p, qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Telefon raqamingiz? 91lik 141 1981 1989 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringizni bersin.